Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 12-iyun 23-yil. Avtobusimiz mana Moskvadan Toshkentga qarab yo'l oladi. Bu davlat tomonidan qo'yilgan avtobus. İşonarlı bu Qozoq avtobusi emas. Kimda kim agar bilet kerak bo'lsa, ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilsalaringiz. Mesela yetib ketiladi. Avtobusimizda odam kam. Bizda bir 20-25 ta odam bor. Agar ketadigan bo'lsangiz, shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, esanomon yetib olinadi. 965 212 98 84 telefon raqamlarimiz. Mana avtobusimiz Toshkent nomerida. Xo'sh. 01 parki 285. Qozoq avtobusi bemalol ishonadi, kelaveringlar.